Andijon viloyatining Qorasuv shahrida tug'ilgan 36 yoshli Xushnudbek Nazirov bundan 6 yil avval jigar sirroziga chalingan. Muolajalar, parvarishlar har qancha e'tibor bilan olib borilayotgan bo'lsa-da, yigitda xastalikning so'nggi og'ir bosqichlari kechayotganligi sabab shifokorlar unda jigar transplantatsiyasi amalga oshirilishi kerakligini tavsiya qilishgan. Oila a'zolari bu operatsiyani o'tkazish uchun bor yo'qlarini sotib, yaqinlari va saxiylar yordamida mablag' to'plashgan. Hozirda oilaning 3 a'zosi, bemor va uning turmush o'rtog'i, unga donor bo'layotgan ukasi Hindiston davlatida bo'lib turishibdi. Ammo ularning bu mablag'lari operatsiya uchun yetarli miqdorda emas. Shuning uchun o'zga yurtda turib o'z vatandoshlaridan madad kutishmoqda. O'zbekistonda bemorning 2 farzandi ota-onasining yo'liga intizor. Qo'l uchida kun ko'radigan oilaning ahvoli o'nglanishi uchun avvalo oila boshlig'i sog'ayishi lozim. Hozirda biz Hindiston davlatida shu xo'jayinimni operatsiyasi uchun keldik. Yaxshilarning ko'magida, yaqinlarimizning yordami bilan hozirda 20 ming AQSh dollari yig'ib keldik. Shunga 5 ming dollar operatsiyamizga yetmayapti. Hozirda bor pullarimizni yig'ib kelganmiz. 6 yil davomida davolatib kelayotdim. Hozir tezlik bilan operatsiya qilish kerak ekan. Shunga 5 ming dollar yetmayapti. Shunga saxovatpesha insonlarimiz yordam berishingizni so'rayman. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin.